Chet elga kelgan o'zbeklarimiz eng katta 3 ta xatosi. Eng oddiysidan boshlayman. Bu o'zbeklarimiz keladi va faqatgina o'zbeklar orasida aralashib qoladi. O'zbeklar bilan do'st bo'ladi, o'zbeklar bilan ishlaydi. Buning oqibatida mahalliy xalqning ko'ziga biz yovvoyi xalq bo'lib ko'rinamiz. Bu juda ham yomon. Ikkinchisi, undan ham yomoni, bu yerga kelgan o'zbeklarning ko'pchiligi na bir qonunni biladi, na bir qonunni o'rganishga harakat qiladi. Hammasi emas, ko'pchiligi. Buning oqibatida juda ham katta shtraflar keladi, ko'pchilik deport bo'ladi va davlat o'zi mahalliy xalq emas, davlat miqyosida o'zbeklarga past nazar, ya'ni boshqacha bular hech narsani tushunmaydi degan nazar bilan qarashadi. Uchinchisi, eng ashaddiy yomoni, bu xatoni qisman o'zim ham qilganman. Bu kelib tilni o'rganmaslik yoki tilni bilib turib kelmaslik. Qisman deganim sababi bu yerga kelganimda men rus tilini va ingliz tilini juda ham yaxshi bilganman. Menga ancha oson bo'lgan. Lekin mahalliy tilni bilmaganimiz uchun mana juda ham ko'pchilikni bilaman, keladi, любой ishga kirmoqchi bo'lsa, orasida kimdir turadi, tilni biladigan. U o'zbek bo'lishi mumkin, chexiyalik bo'lishi mumkin. U o'rtada turgan odam sizni rizqingizni oladi. Ya'ni sizni ishga prosta olib kelib qo'ygani uchun sizdan pul oladi. Bu juda ham sizga ham minus, boshqalarga ham minus. Bu xatoni qilishimga sababni keyingi videoda aytib beraman. Chunki menda juda katta motivatsiya bo'lgan bu yoqqa kelganimda chet tilini o'rganishga.